Hamaga assalomu alaykum jigarlar. Kim limonariyaga qiziqsa, bu videoni oxirigacha ko'r. Mana aka sizlarga limonariya jigarlari, mana aka limonlar qanaqa tuygan. Ko'rinayotgan bo'lsa, kommentariyada ko'rinayapti, normal deb yozib qo'yinglar jigarlar. Mana qanday tuygan jigarlarim. Agar yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska, kommentariya qilib do'stlaringizga yuborib qo'yinglar jigarlarim. Bu ham kimgadir qiziq, kimgadir foydasi tegadi. Buni qaranglar. Mana bu yil limon yaxshigina pul bo'lib qolsa, mujik deb bitta gentramina. Mana o limonni qaranglar. Mana. Bitta gentraminamiz nasib, agar yaxshi pul bo'lib qolsa. Inshaalloh. Mana limon. Limonga baho beringlar mana. Parnik 8 sotik joyga limon, mandarin, apelsin degan narsalar qilingan.